Diqqat, aktrisa va teleboshlovchi Nilufar Hamidova haqida xabarlar tarqaldi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Tezkor xabar, aktrisa va boshlovchi Nilufar Hamidova rasman ogohlantirildi. So'nggi paytlarda aktrisa va boshlovchi Nilufar Hamidova o'zining Eurostildagi chiqishlari bilan jamoatchilik orasida keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Shuningdek, u million ijodiy jamoasining konsert dasturida tashkilotchilarning e'tiroziga qaramasdan ochiq libosda sahna ko'rinishini taqdim etgan edi. Shu bois O'zbek konsert mas'ul xodimlari u bilan birga suhbat o'tkazib, bundan buyon litsenziya talab va shartlariga rioya qilishini, agarda shu kabi holat yana takrorlansa, qonuniy chora ko'rishlari haqida Nilufar Hamidovani ogohlantirdi.